Hay kelen. İntizar. İntizar. La bi opa. Biyak gelin. Kereyi bulma siz çakırar mıydım? Nima ahval bu? Uzur, ozgina uxlab qopman. Hozir hammasini qilib qo'yaman. Ovqat yeganimizga qancha bo'ldi? Bitta siz ikki qatsiz-a? Ahvolni qarang. Mani uyimda hech qachon bunaqa yo'qsiz turmagan. Men bilan ahvolni qarang. Kelin bor deb kim aytadi bu uyda? Qaynanam yo'q deb, ja? Tilingizdan birro-birro bo'lib qopti. O'zingizdan ketib qolyapsiz. Ukam bechara kimdan kam qilyapti sizni? Rahmatingiz shumi? Olib kelib yedirib ichirganiga. Yoki men yuvaymi? Yo'q, yo'q. Mayli, yuvib beraman, mayli. Yo'q, opa, hozir o'zim yuvib qo'yaman. Ozgina mazam bo'lmaganiga ko'zim ketib qopti. Bahona qilmang. Juda sizning bahonalaringiz ko'p. Jatillaringiz chiqib qopti. Faqat yotganingiz yotgan. Tez-tez qilib, men hozir yarim soatda tekshiraman. Men bilan yuving. Kafellarning ahvolini qarang. Qachon yuvilgan bu? Yog' bosib yotibdi. Hamma yog' yog' tushsa yalagudek bo'lsin. Gazlarni bu ahvolda ko'rmay boshqa. Idishlarni yuvib bo'lib, gazni yuvib, antta kirlarni tashlaganman, o'shalarni yuvib qo'ying. Esingizdan chiqmasin. Har yarim soatda chiqib tekshiraman. Ishingizni bilib-bilib qiling. Xo'p. Tovba. İntizar. İntizar. Labbay, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Qalay? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, o'z yaxshi keldingizmi? Rahmat, zo'r. Restoranda joy aytib qo'yganman. Zo'r-ku? Birga borib, ovqatlanib kelamiz, xo'p? Xo'p. Sen, tez kiyinib chiqqin. Xo'p. Ha, uka keldingmi? Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? San ekansan-da buni taltaytirayotgan. Nima gap, tinchlikmi? Ha, gap yo'qda ekanda. Tushunarli. Men aytdim, o'zgarib qoldi deb. Nima bo'ldi opa, tinchlikmi? Uylarni bir ko'rib chiqsang bilasan nimaligini. Hamma yo'q bichib yotibdi. Buning ish buyursa menga gap qaytaradi. Tillari chiqib qolgan, birro-birro bo'lib. Rostami? İki katligini peş kıladı. Huddu bitti bu iki katli. İntizar. Çakır. Labi. Menge kara. Opamın gepleri rast mı? Üyge karımı yapsan eken. Bana bir kıyımlar kayırdan geldi. Yerde yattı. Hazır olamam hamasını. Nima, men aytganimdan keyin olasan mı? Nima, har bitti. Sen kıladigan işini men aytishim kerak mi? Ertalabdan beri iş ko'payib ketuvdi. Voy. Ulgurmadım. Voy, buni yolg'onchiga chiqaryaptimi meni? Aytyaptilar u menga gap qaytaryapti deb. Uy ishlarini qilmayapsan ekan. Hammasini o'z vaqtida qilyapman. Sabr. Ana o'zingga gap qaytaryapti, qarak. Sen nima opamni yolg'onchiga chiqaryapsan? Yo'q. Shunaqa deyapsan-u, unaqa emas deb. Men haligi. Gapimni bo'lma. Intizor. Esingdan chiqmasin, bu uyda opam nima desalar shu bo'ladi. Tushundingmi? Ko'rdingmi buningni? Sani oldingda shunaqa qilyapti. Bu uyda. Bu uyda meni otamam, onamam, opam bo'ladi. Tushundingmi? Opam nima desa, shu bo'ladi. Tushunarlimi? Qaytib men bilan hazillashmagin. Intizor. Qaytib opamga og'iz chiqarganingni ko'rmay, tushundingmi? Menga qara. 2 soatdan keyin kelaman. Og'riyapti. Mana bu narsalarni hammasini yo'qot. Uyni bir boshdan hamma yog'ini artib chiqasan. Bitta ham gard ko'rmay, tushundingmi? Qo'lim. Sen erkalanib ketibsan. Gapimni bo'lmagin. Bu uyda opamning gapiga. Artist buning artist, ilonning yog'ini yalagan. Qaytib 200 namachilik qilmagin. Menga qaytib artistlik qilmagin. Meni unaqa niyatim yo'q. Siz meni noto'g'ri tushunyapsiz. Opam nima desalar shu bo'ladi, tushundingmi? Bor ishlarni qilgan, 2 soatdan keyin tekshiraman o'zim. Opa,
kiyimlerinizi kiyin. Restoranga borib ovqatlanib kelamiz. Ketdik. Yaxshi o'tiribsizmi, opajon? Ha, o'tiribman. Olib kelardingiz bir soatda choyni. Hozirgina bo'shadim ishlarimdan. Nima bu? Choy. Qanaqa choy bu? Hozirgina damlab keldim. Yo'g'indi-yu bu, choymi shu? Qaynamagan choyi. Hozirgina damlab keldim, opajon. Rangini qarang. Menga bo'laveradi-da bu choy. Nega unaqa deysiz? Qaynamagan-ku, sovib yotibdi. Qaynagan? Yo'g'indini olib kelib menga ichiryapsiz. Ayyorligingizni qarang. Menga bunaqa choy damlab kelmang. O'zingiz iching bunaqa choyni. Hozirgina damlab keldim, opa. Ho, oyingizga borganingizda shunaqa choy damlab berasiz. Xo'pmi? Men bunaqa choy ichmayman. Qaynagan ekanmi? Ha? Senga bu ham kam. Beting qursin. Hali shoshmay turgin, seni bug'ib o'ldiraman hali. Ey sizgina ukam, ha? Qandoq qizlar bor edi-ya, kelib-kelib sen shum qadam oldi-ya. O'zi oyog'ing yaxshi kelgani yo'q seni. Qadaming qursin, shum qadam. Bu ham kam. Betamiz. Dasturxonga mana bunaqa shikoyatlarni qo'yib, meni sharmanda qilib. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Sizlardan so'rash kerak, nima bo'lyapti o'zi? Mendan so'raysizlar? Nima xohlayapsan? Sen nima xohlayapsan? Ey, Ilyos, meni hamma narsadan xabarim bor. Nima? Qilib yurgan ishlarimni bu bilmaydi deb o'ylayapsanlarmi? Bo'ldi, asabiylashma Ruslan. Ey, qanaqa qilib asabiylashmayman? Jonga tegdi-ku. Har kuni undoq deysan, bundoq deysan. Nima qilganinglar bu? Azgina o'zingni bos. Hammasini orqasida sen turibsan, tushundingmi? Sen turibsan hammasini ortida. Sen ham turibsan. Bilmaganlikka olib mana bu yerda turibsanlar. Tushundingmi? Hammangni tiling bir. Bilmaydi deb o'ylamalaring. Sani ishing yurishmasa, biz aybdormizmi? U meni ishi yurishmaganga chiqarib qo'ymagan. Hali hayot oldinda. Nima bilmaydi deb o'ylayapsanmi qilayotgan ishlaringni? O'rta, ozgina o'zing bosib olgin. Ke undan ko'ra ishlarni birga qilaylik. Xo'sh, nima qilib yurgan ekanman men sen orqangdan? Iye. Bilmaganlik olishlarini qaraylaman mana. Ana u yo'l bo'yidagi do'konni men aytib qo'ygandim. Ikkita do'kon kerak edi menga. Borsam, hammasini Ilyos olgan deyapti. Hech kim ola olmayapti do'kon. Hokimiyatga borib ham ola olmadim. To'g'rimi shu ishing? Yaxshi narsa boshlamoqchi edim, Ilyos. Bunaqa qilish kerak emas, endi ish boshlayotgan bolalarga, tushundingmi? Shaharni egallab olgan bo'lsang ham, o'zingni bosib olgan, tushundingmi? Kaysof oqimasdan, o'shaning uchun ishlash kerak edi, kallarni ishlatish kerak edi. Senlar kayf safo qilmaysanmi? Men kayf safo qilib yurgan bo'lsam, o'zimni pulimga qilyapman, tushundingmi? O'rto, birga yaxshi ishlab yuruvdik. Sen bunchalik o'zgarib ketding deb umuman o'ylamagan. Sen aybdorsanlar shunga. Men seni do'st deganman. Do'stim bo'lganing uchun men senga sinimni berdim. Sen nima qilib yuribsan? Meni sinimni ko'zda quvonch yo'qoldi. Nima? Hali singil joning
bu uydan bu uyga gaplasha yaptimi? Ha? Yoki oilaviy muammomizni qachondan begonalarni oldida, mahallaning o'rtasida hal qiladigan bo'lib qoldik. Shuncha gaping bor ekan, shuni uyga borsang gaplashib olardik. Ey. Biz senga begona emasmiz-ku. Qib yurgan ishlaring begonadan battar. Aziz, Ilyosga tushuntirlaring. Bu qani? Menga qara, mana aqlim joyida. Aziz, bu yo'qotib qo'ygan o'zini ancha. Nima deyapti o'zi bu bola? Menga qara, seni xafa qilmagan. U meni sinim, jigarim, shundaymi? Boshqa narsa, hech narsa kerak emas sendan menga. Ey, menga qara. Meni aqlim joyida. Oilaviy muammolarimizni uyda gaplashamiz. O'ylab gapiryaptimi bu? Shunchalik o'zgarib ketadimi odam degan? Menga qara, o'zingni bos. Bu ancha o'zini oldirib qo'yibdi. 2 hafta ko'ringlar. O'xshamasa, u bu narsa qovaramiz, tushundingmi? Xohlasang, boshqachasiga gaplashib qo'yamiz. Aziz, shoshma. Nima bo'lgan taqdirda ham, u meni kuyovim, seni meri. 2 hafta ko'ringlar. O'rtoq, ozgina sabr qilib turasan endi. O'ziga kelib qoladi. O'sha men aytgan gap. Ketdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Menga qarang, tezvor. Labbay. Sen nima? Biz uyda bo'layotgan har bitta gapni borib uyinga yetkazyapsanmi? Qanaqa gap? Ey. O'zingni bilmaslikka solmagan, tushundingmi? Bu darajaga borasan deb o'ylamagandim. Bugun akang bilan ko'rishgandim. Singlim sabab yaxshi yomon bo'ldik dedi menga. Bilasan, necha yilga hamkormiz. Bizneslarimiz birga. Oldi berdilarimiz bor. Seni deb o'rtamizdan olamushiga o'tdi bugun. Birinchi marta. Men nima qilibman? Nima deding borib uyga? Hech qanaqa yomon gap gapirganim yo'q. Nima, senga qaramayapmanmi? Yo'q, nimaga unaqa deysiz? Shunchaki gaplashadigan odamim yo'q. Ishdan har kuni kech qaytyapsiz. Hasratlashib, kim bilandir dardlashgim keladi. Oxirgi paytlar umuman yolg'izlanib qolganman. Bo'ldi qilgin. Nol urmagin. Kim senga o'xshab yashayapti hozir? Yeganing oldingda, yemaganing ketingda bo'lsa. Tushunmayman. Nima kerak senga? Gap yeyish ichishda mazkur, Ruslan aka. Bo'ldi-da endi. Men akamga hali siz haqingizda yomon gap gapirmadim. Yolg'iz qoldim, zerikdim. Keling gaplashamiz deb aytdim, xolos. Shuni balki noto'g'ri tushungandirlar. Mana shu gapingni o'zi ham yetib ortadi. Manda yo'q tillalar, xotiningda bor. Kunora akasi keladi. Jaraq-jaraq pullaringni akasiga berib yuboradi. Akasini o'ziga puli yetadi-yu, bilasiz. Soddasanda uka, soddasan. Ro'zg'orda barakang yo'q. Qani oldingi ishlaring? Qani topib tushishlaring? Haftada necha marta mashina almashtirarding? Mebellarni almashtirarding? Hozir umuman hech narsaga qaramayapsan. Bu yoqdan pullaringizni olib chiqib, bilgan ishini qilyapti. Erkakmisan, o'zingni sal qo'lga olgin. Shuna qilish mumkin deysizmi? Shundoq barakang qochib ketdi shu xotining kelgandan keyin. Jigarimsan, mandan boshqa kiming bor? Men gapirmasam kim gapiradi? Rahmat opa. Halitdan shunaqa qilyapti. Tug'ib olsin, hali o'ynatadi seni. Voy.
uyda cancel kopayıp gitti. Buldu. Bana kurduyuz. Şturmakta gepleştim. Buldu. Yırtıdan başla pulla sizde turadı. Kanı koramız. Nima derken? Opa yordam bering. Ruslan aka. Yana başladıyım mı? İltimos yordam bering. Mazam bo'lmayapti. Opa men tushunmayapman. 3 marta raddomga bordik. Har borganda 3 kun 4 kunda qaytarib yuborishyapti. Yana boshladingmi? Opa men tushunmayapman. Bu hali vaqtli. Halitdan shunaqa qilyapti. Hamma artistligini senga qiladi. Bo'ladigan bo'lsa boraylik. Bo'lmasa shu yerda u bu narsa qilaydi. Ruslan aka mazam bo'lmayapti. Men bunga ishonmayapman. Men bunga umuman ishonmayman. İltimos, yordam bering. Ruslan aka. Alo, opa. İltimos. O'zingiz u bu narsa qilmang. Nima qilaman? Nima qilishim kerak? Qaraysan. Bor kir, artsligingni qilma. Ering ketib bo'ldi. Artsligingni hech kim eshitmaydi seni. Bor xonangga kir. Bor jo'na. Pashering qursin. Bor ko'zimga ko'rinma. Tövbe. Yol bo'lsin. Aka, uyga ketmoqchiman. Nima? Shuncha kutdim, kelmadilar. Sen onu kutyapsanmi? Bormasam bo'lmaydi. Axir u meni oilam. Sani oilang yo'q. Buzilib bo'lgan oilang sani. Aka. Menga qara. To'g'ri xonadan olib ketishga bormadi. To'g'ri xonaga o'borgan yo'q sani. Nimalarni xayol qilib yuribsan sen? Bolamchi. Bolani ko'rsalar balki o'zgararlar. Bolam otasiz o'sishini xohlamayman. U o'zidan boshqa hech kimni yaxshi ko'rmaydi. Bolangga ham otalik qilish niyati bo'lganda kelardi sani yoningga. Yo'q. Sen xom xayol qilyapsan, singlim. Avval boray. Ko'ray. Agar vaziyat o'zgarmasa qaytib kelaman. Lekin hozir bormasam bo'lmaydi. U seni yaxshi ko'rmaydi. Ko'cha-kuyda xiyonat qilib yuribdi senga. Ular unaqa emaslar. Men ularga ishonaman. Men o'z ko'zim bilan ko'rib yuribman. Sekroq gapiring aka, uyg'onib ketadi hozir. Xo'p deya qoling. Bora qolay. Aka. Xo'p deng. Bo'pti, bor. To'rt tomoning qibla. Faqat bugundan boshlab mani aka dema, tushundingmi? Bu uyga ham qadamingni bosma. O'sha ering bilan birga qo'shmazor bo'lib ket. Bor, jo'na. Oh.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uyim borligi esingga tushib qopti-da? Nimaga unaqa deysiz? Nima deyishim kerak? Nima deyishim kerak senga? Bir og'iz raddomdan chiqayotganingni aytsang, borardim o'zim. Yo, sen akangga telefon qilasan. O'sha akangga ishonib ko'chada qolib ketasan, tushundingmi? Sen oilang kim, akangmi? O'sha kuni majbur bo'ldim akamga telefon qilishga. Bo'lmagan gap-e. Yana o'sha gap. Qadam bosishing bilan janjal boshlanadi, bilasanmi? Xabar olgani ham bormadingiz, bir marta ham. Bormayman-da. Mana bunaqa qilganingdan keyin qanaqa qilib boraman? Ruslan aka, unaqa demang. Siz yoningizga bolangizni olib keldim. Bir marta ham qaramadingiz bolangizga. Otalik mehringiz yo'qmi? Menga qara. Asabiylashib turibman, ko'p gapirmagan tushundingmi? Sen bilan hali alohida gaplashib olaman hali. Ha, keptiladi. Malika Turandot. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelish bilan janjal boshladimi buning? Shunaqa. Meni aybim nima? Menga qara. Sen keyin chaqirib olding, o'zim olib borardim. Sizga axir qancha yalindim, opa. Yolg'on gapirmaslik kerak edi. 3 martalab ukamni jinni qilib, aldab, artistlik qilib. Bo'ldi, opa. Qo'ying. Baribir foydasi yo'q. Nega ketdi? Qattan biling. Kemasa kerak deb o'yladim. Akasi bilan yana nimalarni o'ylab yurgan ekan. Bu ishlaringni oxiri yaxshi bilan tugamaydi. Shuni bilib olgin, tushundingmi? Intizor ko'p noto'g'ri ishlar qilyapsan. Shu uyga sizni bolangizni ko'tarib keldim, Ruslan aka. Opa, o'z gaplashingda bo'ldi. Men hozir men ishlarimni bitirib kelaman. Agar biz uyda yana janjal chiqaradigan bo'lsang, narsalaringni yig'ishtirganda ketgin, tushundingmi? Bir pasta buzding. Kemasingdan ukamlik kayfiyatini. O'zisan janjal uyasi ekansan. Tinchgina o'tirmaysanmi, siqirt? Shunaqa ham bo'ladimi odam? Keraging yo'q sani. Kerak emasligini bilsang ham turaverasan mana shu yerda. Bor, yo'qol. Qayoqqa boraman? Onangnikiga bor. Qayoqqa borasan, men qayerdan bilaman qayoqqa borasan? Sen o'zing hech kimga keraging yo'q. Oyinga ham, akangga ham kerak emassan. Bizga ham kerak emassan. Menga ham umuman kerak emassan. Voy, bezligini qara. Bunaqasini ko'rmaganman. Baribir quritaman seni. Yashamaysan bu yerda. Qachon kelarkin? Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni qachondan beri kutyapman, kelyapsizmi? Hozir, mana kelib qoldim. Har doimgi joyimda kutib turibman, bo'la qoling. Xo'p, hozir boring. Bo'ling. Xo'p, mana keldim. Har doimgidek shu ahvol. Kunamiz ketdi. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Uzr kutib qo'ydim. Mana bu yerda qolib ketib qoldim. Kelardi, shuncha kutdim o'zi sizni. Bilaman, qayerga boramiz? Bilmadim. O'zingiz aytingchi. Mayli, bir gap bo'lar. Yuring, biror joyga borib o'tiramiz. Yuring. Xo'p. Bo'ldi, o'rtoq. Nega buncha siqilasan? Bo'ldi, sal yuragingni och. Qara, yon atrofga. Qara, qanaqa chiroyli.
qilaversang, o'zingga ham, qolaversa bolangga ham yaxshi bo'lmaydi. Bolangni o'yla. İçimga aql sig'mayapti, o'rta. Ruslan akam negadir oldingidek emaslar. Menga e'tiborsiz bo'lib qolganlar. Bilaman sababini. Nima ekan? Ruslan aka senga xiyonat qilib yuribdi. Bo'lishi mumkin emas. Nimalar deyapsan? Bitta man emas, hamma biladi. Necha yildan beri gaplashib yuribdi. Sen soddasan. O'ylab gapir, Sabi. O'tirib tura-ku. Qara, ko'zingni qotara och. Rosa kam ko'rishamiz, bilasizmi? Agar shu ishlar bo'lsa, albatta biz ko'p-ko'p ko'rishib turamiz. Menga juda ham ko'p vaqt ajratasiz. Xavotir olmang. Xo'pmi? Baxtli qilaman. Eshitdim. Farzandli bo'lsiz. Nima qilib tushunga? Biz uzoqlashishimizga sabab bo'la olmaydi. Menga qara. Biz sevgimizga hech narsa to'sqinlik qila olmaydi. Na farzand, na boshqa narsa. İntizor. Ruslan aka. Uyga borgan uyda gaplashamiz. Nima, tushunmayapsanmi? Bor, uyga ket dedim senga. Siz shuni tanladingizmi? Oilangizdan, farzandingizdan shuni ustun bildingizmi? Hey, gaplaringni o'ylab gapirgin. Men Maryamni sevaman. Halim, yetib bormadimi? Intizor, uyda gaplashaylik, xo'p? Hozir seni biror narsa qilib qo'yaman. Yo'qol ko'zimda dedim. O'p keldim senga o'xshagan rajinga. Jonga tegdi. Bo'ldi, asabingizni buzmay, jonim. Asabiylashmang. Ha, Ruslan aka. Nimada to'xtagandik? Men sizni-chi, sevishingizga endi ishondim. Qidirib kelganini qarab o'ylab. Shunaqa ham bo'ladimi? O'zi to'g'risini aytsam, sal g'alatiroq ekan. Bo'ldi, o'ylamagan. Ajrasha qoling. Bo'ldi, men yaqinda ajrashaman. Ishonaman sizga. Men yoningdaman, xavotir olmang. Xo'p. Bo'pti, jonim, kulgim bitdi. Zo'r bo'ladi. Xo'p, gap yo'q senga. Sen seni mi öldürdün? Senim sen de gördü yaptı, bilesen mi şunu? Yekke meyke gepleş olaysan mı? Ya ortak. Tülleri bırak ya. Kıları şıkıp koyu, katı geçişini karı. Geç bana bunu. Otur cahinge, otur. Mart bolsan, bana bunu geçken düşündüğümü. Mardlik hakkında sen gapirayapsan mı? Oh.
Singlini o'limida men aybim yo'q, tushundingmi? Kimning aybi bor unda? Orqoningni. Sen o'ldirding meni, seni bilsan. Men sen bilan gaplashaman hali. Xohlasang, oyoqlarini mayda-mayda qilib tashlayman. Xohlasang, shu tuzda go'r qazimas. Yo, bu yashash kerak hali. Senlar mart bo'lsang, yakamay kech qolasanlarmi? Shu tuzda tinchitamizmi deyman deb bu bola, ha? Qo'llaringdan hech narsa kelmaydi. Katta gapirmalaring. Yo'q, men uni shunchaki o'ldirmayman. Shunaqa qilamanki, bu surat keladi hali. Yanladi hali. Azob berish qanaqa bo'lar ekan? Sani joning achiyapti. Mana senga. Bosh yoqyaptimi? Mana. Mana eshit. Senlar bilan boru, men hali gaplashaman, tushunarlimi? Shunda qo'ymayman, qo'y yubor qo'limni. Masakka. Ma. Sen odam bo'lsang boru, yakamaga chiqolasanmi? Yakamaga chiqolasanmi? Eshit. Og'zingni o'chir. Sani bu yoching hal holva. Mani sedim go'rda yotibdi. Ilyos, men seni o'z qo'llarim bilan o'ldiraman. Sen adashyapsan, tushundingmi? Meni aloqam yo'q singlingning o'limida. Bir chilama, hali qizlarga kuching yetadigan bo'lib qoptimi sen? Menga oson deb o'ylaysanmi? Singlimni yo'qotdim. Menga oson deb o'ylaysanmi? Kim yo'q? Ilyos. Marras. Sen hali o'ldirsang shu yerda o'ldir. Bo'lmasa afsuslanasan, tushundingmi? Sen meni bilmaysan hali. Hali bundan battarini ko'rasan. Tinch qo'ymayman seni. Bilganingni qil, tushundingmi? Gel, kim bu? Mana senga. Yaramas. Mana senga. Mana. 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 Maras. Holi shu ekan u buni. Unga bu ham kam. Nima qilamiz unda? O'ldirib yuboramizmi? Yo'q. Bu hali yashash kerak. Shunaqa yashaydiki, men shunaqa qilamanki, azob chekib yashaydi. Ketdi, yurlaring. Armonsan. Yurakni quchib yig'lagan. Alamli dostonsan oxir bilmagan. Yetim nolamdirsan dilga sig'magan. Mendan ranjidingmi? Yoki muhabbat. Oyda yorug' yuzing qarolar qildim. Ko'ksingni tilkalab yaralar qildim. Sendan yo'llarimni ayrolar qildim. Mendan ranjidingmi? Yoki muhabbat. Goho mendan javrab umid izlading, goho najot tilab giryon bo'zlading. Tushlarimga kirar jayron ko'zlaring. Mendan ranjidingmi yoki muhabbat? Nahotki shunchalar ko'r ekan mana. Qadringni bilmagan g'ur ekan mana, qismat deganlari bor ekan mana.
Menden rancidin mi ya ki muhabbet? Sevip sevilmaklik özüm nimadir? İşkning daryosida jonning kemadir. Kechirsang, o'tmishni ahad ko'madir. Mendan ranjidingmi yoki muhabbat? Armonsan, yurakni quchib yig'lagan. Alamli dostonsan, oxir bilmagan. Yetim nolamdirsan, dilga sig'magan. Mendan ranjidingmi yoki muhabbat? To'g'rilikka intil, to'g'ri bo'l o'g'lim. To'rtta to'g'ri bo'lsa, biri bo'l o'g'lim. Oyoqlar ostida toptalma faqat. Itlarga yo'liqsang, biri bo'l o'g'lim. Bu o'rmon dunyoning quyoni bo'lma. Tulki qashqariya qoplani bo'lma. Sudralib yurguchi iloni bo'lma. Yo'lbarsi bo'l o'g'lim, sher bo'l o'g'lim. O'g'lim, o'g'lim, sher bo'l o'g'lim. Yo'lbarsi bo'l o'g'lim, sher bo'l o'g'lim. O'g'lim, o'g'lim, bo'ri bo'l o'g'lim. Itlarga yo'liqsang, bo'ri bo'l o'g'lim. Xudoyim dilinga salsın muhabbat. Kuzingda parlasın, kulsın muhabbat. Umringning mash'ali bo'lsin muhabbat. Bir vafali qizning yori bo'l o'g'lim. Bo'lansan mendan so'ng chirog'imni yoq. Ko'ngling toza bo'lsin, diling bo'lsin oq. G'irram sotqin bo'lma, bo'lmagin qo'rqoq. Mard bo'l nomardlarning sho'ri bo'l o'g'lim. O'g'lim, o'g'lim, sho'ri bo'l o'g'lim. Mard bo'l nomardlarning sho'ri bo'l o'g'lim. O'g'lim, o'g'lim, bo'ri bo'l o'g'lim. Itlarga yo'liqsang, bo'ri bo'l o'g'lim. Xudoyim dilinga salsın muhabbat. Kuzingda parlasın, kulsın muhabbat. Umringning mash'ali bo'lsin muhabbat. Bir vafali qizning yori bo'l o'g'lim. Bo'lansan mendan so'ng chirog'imni yoq. Ko'ngling toza bo'lsin, diling bo'lsin oq. G'irram sotqin bo'lma, bo'lmagin qo'rqoq. Mard bo'l nomardlarning sho'ri bo'l o'g'lim. O'g'lim, o'g'lim, sho'ri bo'l o'g'lim.
mart bol nomartlarning shor bol o'g'lim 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 bor bol o'g'lim itlarga yo'lsam bor bol o'g'lim Alo. Eşte mi? Ana. Bas. Doğru şey, doğru şey. Ha. Ana, o'tib ketdim. Hozir hammasidan o'tib ketaman. Vang, vang. Ha. Ha, men o'g'lim bilan ko'chada aylanib yuribmiz. O'zing qayerdasan? Yaxshi. Oyijon. Yo, hammasi joyida. Nima qilyapsan o'zing? Ha, yaxshi. Yo'q, yo'q, hammasi joyida, yaxshi. Gaplashamiz. Charchamadingizmi? Qani o'g'lim, adam. Dadam oldilarga deb ketdi. Yaşlısınız. Bana şunu bir barışan korumadınız mı? Hayır, dönüp sen, ha? Ayın mı kadar yürüm mü? Ayın keledi kendisi ki. Nece kime yaptılar? Oğlum. Beni aldı gelmediyiz. Ayın keledi. Bundan keyin beni taşlayıp gitmeyin, hop mu? Bundan keyin bunu yakılmayın, hop? Ben senin yanında bana, hop? Gittik. Qanaq qilib to'g'rilaymiz ukajon. Intizorni qaytarishi endi iloji yo'q. Lekin Samirjonga ona kerak. To'g'ri aytasiz, opa. Endi ukajonim, o'zimizni qo'lga olishimiz kerak. Mamita qiz topib qo'ydim senga. Ukajonim,
ko'rgan, gaplashgan. Mana 5 yil bo'ldi. Meni bolamga kimdir o'zini onasidek onalik qilishiga ishonmayapman. Men-ku yashab ketaveraman. Qabul qilib, undan buyog'iga siz ham yangi kelinga yordam berarsiz, Samirchi. O'g'lim kimnidir qabul qilishiga ishonmayapman. Samirjon hali yosh. Tezroq bitta yaxshi kelin olib, onalik bo'lsin deyman. Hozirdan onalik mehrini ko'rib katta bo'lsin deyman. Ertaga katta bo'lgandan keyin birovni qabul qila olmaydi. Sam bitta ko'rgan, gaplashgan. Samir bilan ham tanishtirgan ukam. O'g'lingiz juda ham aqlli bola ekan. Meni uylamayotganligim sababi mana shu bola. Endi hayot har doimgidek o'z sinovlarini ko'rsataverar ekan. Juda ham ko'p tuhmatlar, juda ham achinarli o'tmishimiz bor. Shuning uchun shu menga desa mana shu bolaga onalik qila oladigan insonga uylanmoqchiman. Uylamay yurganim sababi mana shu bola. Mana shu bola bilan men ovoraman. Agar mana shu bolaga onalik qilaman, o'zim qarayman desiz, men o'ylab ko'rardim. Siz ham bir o'ylab ko'ring, xo'p? Xo'p. Menga uydagilarim maslahat berishdi. Hammada ham o'ziga yarasha o'tmish bo'ladi, lekin asosiysi kelajakda baxtli bo'lish. O'shani o'ylab ko'ring. Uydagilar bilan maslahatlashing. Ertaga pushaymon yeb qo'ymang yana. Xo'p? Xo'p. O'g'lim. Ha. Bu opangning ismlari Bonu. Ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Ey o'zim o'rgilay. Xo'sha qaring. Qani Samirjonimga ham bir chiroyli salom qiling. Siz menga baribir oyi bo'la olmaysiz. Mayli qizim, xafa bo'lmang. Hali o'rganib ketadi. Yosh bolada qizim. Vav, zo'r kiyim ekan. Ammajon, siz olib keldingizmi? Dada, yo'q, siz olib keldingizmi? Chiroyli ekan, zo'r ekan. Bog'chaga kiyib boraman. Samir? Ha. Bular sizga yoqdimi? Ha. Bularni men sizga olib keldim. Yoqdimi? Siz olib kelgan bo'lsangiz, bu menga kerak emas. Samir? Oling qo'lingizni. Chiqib ketding deyapman xonamdan.
Ab keting kiyimizni. Bu meni narsalarim. Oyimni narsalari ketaymi? Tema onam rasmlariga. Oling qo'lingizni mendan. Tegmay. Samir, oling dedim. Keting xonamdan dedim. Samir, sizga qatiq olib keldim. Qatiq ichmayman. Icha qoling. Nega? Keling, ochib beraman. Yo'q, o'zim. Yo'q. Keling, o'zim yedirib qo'yaman. Yo'q, o'zim. Yo'q, o'zim dedim. Kerak emas dedim. Samirjon. Yo'q, o'zim yeyman dedim. Shirinlik yeysizmi? Yo'q, yemayman. Thank you.
Samirjon, bolam. Men seni shunaqa yaxshi ko'raman, jonim bolam. Sen ham meni yaxshi ko'rasanmi, Salim? Ha. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Opangni hamma aytganlarini qilsang, senga ham shirin-shirin ovqatlar pishirib beradi. Kirlaringni yuvib tozalab beradi. Bog'chaga o'zi olib borib olib keladi. Xo'pmi? Oyini xafa qilmagin, toychog'im, xo'pmi? Xo'p. Faqat oyi demayman. Nega bola? Xohlamayman. Unaqa qilmagin, oying xafa bo'ladi, bolam. Keling, bolam. Yaxshi o'tiribsizmi, opajon? Ha, rahmat. Choy qo'ya turing. Nima bo'ldi? Sizda muhim gapim bor, qizim. Labbay. Endi Samirjonni bilasiz. Ko'ngli yarimda. Oysidan keyin ancha injiq bo'lib qoldi. Shunga endi ozgina sabr qilasiz. To o'rganib ketguncha ozgina sizga Alloh sabr bersin. Bolada hal ko'nikib ketadi. Mana ukam 5 yildan beri xotinidan keyin mana hech kimga qaramadi. Mana siz bilan nikohi birga qo'shilgan ekan. Bu yog'iga endi o'zingiz onalik qilib, Samirjonni oq yuvib, oq tarab onalik mehrini berasiz, bola. Bir-birimizni tinch qo'ysak yaxshi menimcha. Xafa bo'lmagin. Buni hech ham iloji yo'q. Men sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. İlacı var. Ruslan aka. Siz vicdoningiz qiynalmasligi uchun siz meni qiynamoqchimisiz? Meni nima aybim bor? Nima qildingsan? Buni oxiri yo'q. Har safar ko'rishganimda o'sha voqea esimga kelaveradi. Keling turmush quramiz. Baxtli yashaymiz. Bolalarimiz bo'ladi. Eski hayotni hammasini unutib yangidan. O'ylab gapiryapsanmi? Men yana ikkinchi marta uylandim. Nima? Ha, uylandim. Opam qo'ymadilar. Siz menga shuni uzoqdan olib kelmasdan ochiqchasiga aytib qo'ya qolmaysizmi? Maryam. Nima Maryam? Maryam, sen hech qachon menga oila haqida gapirmagansan. Bizda faqat sevgi bor, munosabatlarimiz zo'r ketyapti. Nima kerak? Turmush qurib, bola chaqa qilib, bosh og'riqlarning ichida yashab degansan. Hammasi yaxshi-yu degansan. Men u payt tayyormas edim. Endi tayyorman. Qo'y sen-chi. Men uylanib bo'ldim. Nima, endi xotinimdan kechamanmi seni deb? Unda ajrashing. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Lekin bolam uchun bunday qila olmayman. Men bolamni juda ham yaxshi ko'raman. Men bu yoqqa farzandim uchun yashamoqchiman. Meni yo'ldan urma. Meni hammadan ham ko'proq sen tushungansan-u, gapir iltimos. Siz nima, tashlab ketaverasizmi meni? Sen shunaqa qilginki, shunaqa nimadir o'ylab topginki, men seni tashlab ketishim kerak. Shunaqa qilginki o'zingdan sovutib tashlagin. Boshqa yo'limiz yo'q. Yomon charchadim. Meni boshim og'riyapti. Nomardsiz. Xo'p. Men yomonman, sen yaxshisan. Iltimos. Tushing moshnamdan. Xo'p. Iltimos, mendan faqat xafa bo'lmagin. Xo'p. O'zingni hayotingni yo'lga qo'y. Xo'p. Kechirishni ham, ko'rishni ham xohlamayman. Umid qilaman qaytib ko'rishmaymiz. To'xtay. O'jan sog'indi.
Oyijon. Ha, bolajon. Sizni sog'inib ketdim. Nega ketdingiz? Qachon kelasiz? Agar kelsangiz, sizni umuman xafa qilmayman. Sizni juda sog'indim. Bolajonim. Men juda ham uzoqlarga ketganman. Men endi sen oldinga qaytib kela olmayman. Sen men uchun ham bu ona openi xafa qilmagin, xo'pmi? Uni yaxshi ko'rgan, hamma aytganlarini qilgan. Xo'p. Samirjon, bugundan boshlab sizni oyi desam bo'ladimi? Albatta bolajonim. Shu gap bizni qanchadan beri kutaman. Jonim bolam. Men bu so'zingizni qanchadan beri eshitishni kutdim. Jonim, jonim bolam. Asal o'g'lim. Thank you.
Yaxşı geldiniz mi? Rahmat. Adashmasam, ismingiz Maryam. Shunaqa. Tinchlikmi? Nimaga meni bezovta qilyapsiz? Xabaringiz bo'lsa, Ruslan yaqinda yana uylandi. Eshitdim. Meni hamma narsadan xabarim bor. Siz menga kelib aytishingiz shart emas. O'zi his qilib yuribman. Agar xohlasangiz, menda bitta taklif bor. Sizdami? Keling, bir-birimizga yordam beramiz. Sizni menga qanaqa yordamingiz tegishi mumkin? Tushunmadim. Bilasmi? Ruslan bilan munosabatingizdan xabarim bor. Uni yaxshi ko'rishingizni ham bilaman. Agar xohlasangiz, Ruslan bilan xotinini ajratib yuborishimiz mumkin. Qanaqa qilib? Menda bir fikr bor. Juda ham yaxshi reja o'ylab qo'yganman. Nima ekan, eshitaylik. Sizda Ruslan bilan tushgan rasmlaringiz bormi? O'ylashga vaqt yo'q. Bor. Xo'sh, nega so'rayapsiz? Sizga nega kerak bo'lyapti bu? Agar o'sha rasmlarni xotiniga yuborsangiz, uyda janjal chiqadi. Ruslan sizga qolib ketadi, qolganini men o'zim hal qilaman. Bu rejangiz menga ish bermasa-chi? Unda boshqa rejalarim ham ko'p. Taklifimga nima deysiz? Men bitta narsaga hayronman. Bundan sizga nima naf? Bilasmi, Ruslanning birinchi xotini meni singlim bo'lgan. Yo'g'i. Singlim Ruslanda bo'lib ketdi. Jiyanim onasiz qolib ketdi. Men jiyanimmi? O'zim tarbiyamga olmoqchiman. Jiyanimga o'zim qaramoqchiman. Bilaman, agar Ruslan bilan siz birga bo'lsangiz, jiyanimga onalik qila olmaysiz, to'g'rimi? Bilmadim, nega unaqa deyapsiz? Siz meni to'g'ri tushuning. Men jiyanim uchun hamma narsaga tayyorman. Xo'sh, taklifimga nima deysiz? Men o'ylab ko'rishim kerak. O'ylashga vaqt yo'q. Unda qo'ng'irog'imni kuting. Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Xayr. Sinimi baxt qaro qilib. O'zing baxtli bo'lib yashayman deb o'ylayapsanmi? Ko'ramiz hali. Bir kun ham tinch qo'ymayman seni.
Bonu? Yaşı oturupsan mı? Kalisa? Yomon. İyi. Ne mi oldu senge tişliyim mi? Kim kafa kıldı? Ey! Yapırsan ki, ne mi oldu? Bilasız mısınız kimsiz? Ne mi degeni bu ne mi deyapsan? Siz... Katilsiz. Tushunmadim. Qayoqdan paydo bo'ldi bu gap? Nima demoqchisan bu gaping bilan? Men tushunmayman seni, Bonu. Siz shunaqa yurishlaringiz bilan intizorni o'ldirgansiz. Kim aytdi bu gapni? U o'ylab gapirgan. Qayoqdan paydo bo'ldi bu gap? Tilingga erk bermagin, tushundingmi? Tilingga erk bermagin. Meni mana bu yerimga kelgan mana shu gaplar. Ey, mana shu tuhmatlar jonimga tekkanidan men 5 yillab uylanmadim. Birorta qizni o'g'limga yaqinlashtirmadim. Bu bilan o'zingizni oqlay olmaysiz. Ruslan aka, men intizor emasman. Tan olishni ham o'rganing. Sal mardroq bo'ling. Ey. Meni qonim qaynatmagan. Nima bu ahvol? Jenursun. Qayoqdan paydo bo'ldi bu rasmlar? Kim meni orqamdan poylab yuribdi? Mana shu qiz sabab meni xotinim o'lgan. Men bu qiz bilan ishqiy munosabatlarimni uzganman. Intizorning akasi ortimdan odam qo'yib Maryamni topibdi. Maryam bugun yo'q joydan paydo bo'lib yana ishqiy munosabatlarimizni tiklash maqsadida gapirib qoldi. Nima qilay? Bu ularning fitnasi. Men Maryam bilan umuman ko'rishmasdim. O'zi oyog'im ostidan chiqib qoldi. Nima qilay? Xolisi mana bu qiz bilan uchrashtiraman seni. Lekin menga bunaqa gaplaringni gapirma. Meni mana bu yerimda juda ham katta jarohat bor. Tushundingmi? Men siz bilan urushishni ham, oilam buzilishini ham xohlamayman. Men sizga doim vafodor bo'lishni xohlayman. Bo'lmasa ozgina o'zingga kelib olgin. Sizdan ham xuddi shunaqa vafodorlikni kutaman. Bu oxirgisi bo'lsa. Xohlasang, bu qiz bilan seni uchrashtiraman. Ruslan aka. Nima deysan? Yana qaytaraman. Men intizor emasman. Bo'ldi qigin. Eshitmay qaytib bu gapingni. Men yana aytaman. Agar kimnidir fitnasiga uchib yashaydigan bo'lsang, bugun oq narsalaringni yig'ishtirganda ketgin. Nima xohlaysan o'zi? Qo'lingdan hech narsa kelmaydi, tushundingmi? Bo'ldi, yig'ishtirgin mana bunaqa yurishingni. Xohlasang o'ldirgin. Qo'lingdan keladimi? Menga qara, sen osonlikcha o'lmaysan. Nima niyating seni? Niyatim jonimni olish. Hech qachon bermayman senga, tushundingmi? Yig'ishtir bu gaplaringni. Menga qara. Jonimga yaxshi qara olmaysan sen. Men olaman uni sendan. Tushundingmi? Qo'lingdan kelganini qil. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Qalay bo'lar ekan? Siz
Sen kim bilen geldin? Bunu meni alıp geldim. Sen meni eşit deyapman. Başka ilacın yok. Sen özini mecburladın meni bana şuna kakılışım gel. Kim bilen geldin? Menge karı geçme bunu. Özini bas. Bolde. İlyas. Menge karı. Men mecbur buldum. Sen beni yaşaşka vermeyersen. Men pişoyman buldum. Bo'ladiganim bo'ldi. Sandan kutmadim lekin men. U na to'g'ri tushunyapsan lekin. O'g'lini sandan kutmadim, ol. Menga qara, Ilyos. To'g'ri tushun. Bo'ldi. U meni axir sinim-ku. Azni. Sen bilarding-ku, Aziz. Azni men olib keldim. Ilyos, Azni men olib keldim. Menga qara. Bo'ldi. O'tgan ish o'tib ketdi. Men nima bo'ldim? Yech, men buni yech. O'rta, o'zingni bos. Qachongacha bunaqa yurmoqchisan? Singling endi tirilib kelmaydi. Ko'zimga ko'rinma, yech buni, yech, yech. Ilyos, agar qonim bo'lmaganda o'z qo'llarim bilan o'ldirardim seni. Undan ko'ra o'ldi. Undan ko'ra o'ldirgan. Meni qiynab yubording. Necha yildan beri tinchlik bermaysan, na yashashga, na o'lishga. Undan ko'ra yuz o'girganing yaxshi edi. Jiyanimchi. Men hech qachon uni senga bermayman, tushundingmi? Sani qo'lingda katta bo'ladimi, jiyanim? Qaytar jiyanimmi? Men o'zim tarbiyalayman, Ilyos. Men o'zim. O'ldiraman men seni. Bo'ldi, bos o'zingni. Bo'ldi. Qo'lingni o'ldiraman seni. Bo'ldi, o'rtoq. O'zingni bos. Jiyaningni o'ylasang-chi. Shundoq ham jiyaning onasiz katta bo'lyapti. Jiyanim nima qoladi buni qo'lida? Yesh deyapman senga. Ilyos. Shundoq ham jiyaning onasiz katta bo'lyapti. Menga qara. Otasidan ajrab qolmasin. Bo'ldi, ozgina o'zingni bosib olgin. Tushundingmi? Yoki hozir sen o'lasan. Yoki hozir men o'laman, tushundingmi? Axir oradan 5 yil o'tdi. Bo'ldi-da endi. O'zing niyating nima? O'ldirmoqchi bo'lsang o'ldir. Bo'lmasa tinch qo'ygin. O'sha seni jiyaningni. U meni o'g'lim, o'zim katta qilib olaman. Jiyanimni qaytarib bersang, men seni tinch qo'yaman. Hech qachon qaytarib bermayman. Xo'pmi, u meni farzandim. U meni xotinimdan yodgorlik, seni singlingdan. Hech qachon. Yesh deyapman senga. Menga qara, ey. Aziz, hammasi yaxshi. Menga qara. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir mana shu yerda nuqta qo'yamiz. Yoki u o'ladi, yoki men. Men o'lishim kerak bo'lsa o'laman. Qo'lini yech. Bo'l. Agar bu o'lish kerak bo'lsa. O'zi tanlasin. Lekin mana bunaqa yashab bo'lmaydi. Ey, mana bunaqa davom etib bo'lmaydi. Bir kun bo'lsa ham seni orqangdan tinch yashamadim, bildingmi? Men ham odamman. Kechirim so'radim, pushaymon bo'ldim. Ilyos. Oyna, jiyaningni o'yla. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir seni yechaman. Bir qarorga kelasan. Tushundingmi? O'zingni bos. Az senga sotqinlik qilganim yo'q. Buni men chaqirdim. Ruslan to'g'ri gapiryapti. Necha yillik do'stimsan axir, Ilyos. Seni tushunaman, do'stim. Lekin o'tgan ishga salovat. Hammasi yaxshi bo'ladi. Menga qara, do'stim. Agar mendan nima ekigina qudrating bo'lsa, mana shu yerda ayt. Men qarshilik qilmayman. Kichkina bola emasmiz-ku, bo'ldi-da endi. Shuncha birga katta bo'ldik. Yaxshimi, yomonmi kunlarimiz birga o'tgan. Mana bu nima qilganing? Pushaymonman axir, bo'ldi. Lekin jiyaningda ayb yo'q. Tushundingmi? Hech qachon sen ota bo'la olmaysan. Men bitta o'zim kirini yuvib, ovqatini qilib katta qilyapman. Lekin unga ham ona kerak. Unda mani eshit. Ikki qulog'ing bilan eshit. Mani jiyanim,
U mehr bilan katta bo'lish kerak. Sen menga so'z bera olasanmi menga? Otalik mehrimni beraman deb so'z bera olasanmi? Xavotirman, hammasi yaxshi bo'ladi. Shundoq ham men u tug'ilgandan beri otalik qilyapman. Hech qanaqa muammolar qiynayotgani yo'q. Xotini onalik qila oladimi? Borib ko'rgim, ishonmasang. İlyas, o'zingni bos ke, menga qara. Bu to'rkunli dunyoda hamma narsa o'tkinchi. Men senga isbotlay olaman. O'zingni bos, İlyas, do'stim. Axir hammasi yaxshi bo'ladi deyapmiz-ku. İlyas. Mana seni. Menga qara. Do'stligimizni dushmanlikka aylantirmagin. Xohlasang jiyaningni uyga kelib ko'rgin. U meni uyimda yashaydi. O'zingni bosgin do'stim. Men o'sha Ruslanman. O'zgarganim yo'q. Bilmasdan xato qilib qo'ydim. Lekin bilmasdan qildim. To'g'risi, tan olyapman. İlyas, Ruslan doğru gapiryapti. Ruslan uyiga düşman bo'lib emas. Sen jiyaningni tog'asi bo'lib borishing kerak. Tushunyapsanmi meni? Men senga ishondim. Agar jiyanim ko'zidan yosh oqsa mandan xafa bo'lma. Tushundingmi? Tushundim. Hammasi joyida bo'ladi. Aziz, mendan xafa bo'lmanglar. Men ketdim. Sinim go'rda tikka turmasin. İlyas, xavotir olma. Hammasi joyida bo'ladi. Men ketdim. Xo'sh, İlyas, dur. Sekin. Qani. Hozir. Qani.